Assalomu alaykum qadirdonlar. Mana bugun sizlar izlayotgan hovlardan birini e'tiboringizga havola etamiz. Demak qadirdonlar, o'zining ko'rinishiga va salomatligiga ega bo'lgan ushbu hovlani Namangan shahar 1-Axsken dahasi, Mo'njal, Las Vegas savdo do'koni shunday yonginasidan kirganda yo'l bo'yiga yaqin hududdan umumiy maydoni 6 turli 12 xona yashashga tayyor, to'y qilishga tayyor, umuman ta'mirlanmaydigan hovlardan biri. Demak qadirdonlar, qiziqarli Aylar tomosha qilamiz va kerakli ma'lumotlar yo'llarga ega bo'lib olamiz. Sizlarga tavsiya qilinayotgan mana bu shinamgina yashashga tayyor hovlimiz yoqyaptimi? Albatta yoqishi mumkin. Ko'rib turganingizdek, hovlimizni o'rta qop markazi yashil zonadan tashkil topgan va albatta dekoratsiyaga bo'lishi mumkin. Umumiy bir taraf imoratimiz kiraverish o'ng qo'lda joylashgan bo'lib, 2 qavatni tashkil etadi qadrdonlar. To'liq xonadonimiz isitish tizimi to'pli polidan tashkil topgan. İçki, obyektimiz içki kısımlarda ikkitadan sanuzulları var. Sharoitga gap bo'lishi mumkin emas. Ochiq balkonlari mavjud. Va bu tarafımızda ise umumiy bir qavatdan tashkil topgan imorat qadrdonlar. Bu obyektimizning tashqi qismi pavillondan tashkil topgan. Barcha qo'shimcha oshiqcha buyumlarni ombor sifatida foydalanish uchun joylasa bo'ladi. Bu tarafta mehmonxonalarimiz va albatta ko'rib turganingizdek umumiy hovlimizda 4 ta zamonaviy zamirida konditsionerlar mavjud. 2-chi qavatimizda isitish uchun oddiy kotelning 1-chi qavatlar uchun oddiydan kotellar o'rnatilgan sizlar. Kommunal tarmoqlarga to'xtaladigan bo'lsak, gaz, suv, svet tarmoqlaridan umuman muammo yo'q. Darvozaxonamizni ko'rib turibsiz, bemalol shu darvozaxonaga teng maydonda 5 tadan mashina sig'adi. Navis og'irgacha keyin va albatta qo'shimcha tashqi sanuzullar, dekorativniy, bassen, fontan, sharshara gap bo'lishi mumkin. Qadrdonlar, qiziqqan ekranda qoldirayotgan telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilamiz. Xonadon egalaridan bog'lanamiz. Kelishilgan narxlarda ushbu hovlini sotib olamiz. Qadrdonlar, sizlarni doimgina mana shunday farzli xonadonlarda kutib qolamiz.